Oyijon? Qozon tagida bir kuydirib qo'yasiz dedim-da. Shanba kuni deb aytuvdingiz, oyijon. To'g'ri aytasiz, ishlar tugamaydi. Mana masalan, shkafingizga qarang, oynasi xira bo'lib qolibdi. Bir kirib mana kirlarni taxlab bersangiz bo'lardi. Voy, eshik qilyapti. Boring, choping, qarang kim ekan. Bo'lsin, bu nima ekan? O'g'lim politsiya o'ynayaptimi? Ay, bu nima ekan? Ha, bu archa bayrami bo'lsa kerak. Bunisi nima ekan? Ha, mushugi bo'yinbog' ekanda. Ay, ay, o'lay, bu kishan-ku. Точно politsiya o'ynayapti bular. Bunisi nima ekan? Ay, bu qamchi-yu. Ha, o'g'limga kelinim yomonlaganda o'g'lim xonasiga olib kirib, rost kelinim saval ekan-da. Oyijon, man narsalarimni titkilayapsizmi? Kelin poshsha, mana bundan rosa yeyapsizmi, ha? Ha. Yomon qiz bo'lganda rosa savalayaptilar. Bada bum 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 boy boy.